Ma'lum ki, joriy 2021-yilda mamlakatimiz ijtimoiy siyosiy hayotida muhim jarayon. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi o'tkaziladi. E'tirof etish joiz, prezident saylovini xalqaro va milliy standartlar asosida o'tkazish yuzasidan respublikamizda bir qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, 2021-yil 8-fevralda saylov qonunchiligi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Mazkur qonunning qabul qilinishi amaldagi qonun jarayoniga bir qator yangiliklarni joriy etdi deyish mumkin. Bizi mana shu to'plagan tajriba shuni ko'rsatdiki, saylov kodeksini ishlab chiqish bugungi kun davr talab ekanligi. Ya'ni nafaqat saylovni o'tkazishda fuqarolarimizga ham bu sohada partiyalarimizga ham butun hammaga birdek ijobiy o'zini xizmat qiluvchi kodeks yaratildi. Bilasizmi, bu kodeksi yaratilgandan keyin ana shu 2009-2015-yilda qabul qilingan bo'lsak, mana hozirgi kungacha bu saylov kodeksiga ham 2 marta o'zgarishlar kiritildi. Bilamiz, bugungi kunda dunyo hamjamiyatida yakdil bir mukammal saylov tizimi hali joriy etilmagan. Globallashuv borar ekan, jarayon rivojlanib borar ekan jarayonlar. Albatta, bu tizimga ham o'zgarishlar kiritish talab etib borilaveradi o'z navbatida. Shuni hisobga olgan holatda shu fuqarolarimizni va shundan bundan tashqari mana shu bo'lib o'tgan saylovlarimizda bilasizmi, siyosiy partiyalarimiz faoliyati kuzatildi, soha mutaxassislarining taklif tavsiyalari olindi, xalqaro nufuzli xalqaro tashkilotlardan kelgan kuzatuvchilardan ham taklif va tavsiyalari olindiki, aynan mana shu saylov kodeksiga o'zgarishlar kiritish muhim ekanligi ko'rinib bordi. Ya'ni joriy yilning o'zida 2 marta saylov kodeksiga o'zgarish kiritildi. Ya'ni fevral oyidan may oylarida saylov kodeksimizga ham o'zgarishlar kiritib bordi. Ya'ni bular nimada o'zini aksini topdi? Birinchi navbatda mana shu saylovni o'tkazish muddati o'zgardi. Ya'ni konstitutsiyamizga 117-moddasiga ham o'zgarish kiritildi shunga oid. Va saylov kodeksiga ham o'zgarish kiritildiki, saylovimizni oldingi saylov qonunchiligida esa mana shu saylovimiz dekabr oyining 3-10 kunlik 1-yakshanbasida o'tilgan bo'lsa, endi mana shu o'zgartirishga asosan oktyabr oyining 3-10 kunlik 1-yakshanbasida. Bu nima afzallik beradi fuqarolarimizga? Bilasizmi, bu aynan kuz faslida bo'lishi, nima deydi, ob-havoni yaxshiligi, bundan tashqari siyosiy partiyalarimizni mana shu saylovoldi targ'ibot nomzodlari tomonidan, siyosiy partiyalarimiz tomonidan saylovoldi targ'ibot tashkilot ishlariga ham bemalol mana shu emin erkin amalga oshirishga juda katta imkoniyatlar yaratiladi. Bilamizki, ana shu oldingi saylovlarimiz qish mavsumida bo'lganligi uchun biroz sovuqroq edi. Hozir mana shu yangi tajribamizga asosan kuz faslida bu nafaqat bizni mana shu siyosiy partiyalar saylovchilarimizga qulaylik yaratadi, balki xalqaro nufuzli tashkilotlarni keladigan kuzatuvchilarga ham juda katta o'zini ijobiy jihatlarini beradi. Sababi ular ham mana shu muddatda ko'proq kuzatuvchilar kelishi, bizni ulardan ana shu faoliyatimizni ko'proq kuzatilishi va ana shu bizga ularni ham muhim bo'lgan tavsiyalarini olishga imkoniyat katta yaratiladi. Saylov kodeksining 10-moddasiga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda mahalliy kengashlarga saylovni o'tkazish bo'yicha saylov uchastkalari tuman va shahar hokimliklarining taqdimnomasiga binoan okrug saylov komissiyalari tomonidan tuzilgan bo'lsa, endilikda tuman, shahar kengashlari deputatlariga saylovni o'tkazishga mas'ul saylov uchastkalari tuman, shahar saylov komissiyalari tomonidan tuziladigan bo'ldi. Demak, mazkur o'zgartirish bilan tuman saylov komissiyasiga hududning ichki salohiyati va imkoniyatlaridan kelib chiqib, saylov uchastkalari tuzish huquqi berildi. Bundan tashqari saylov kodeksida juda katta imkoniyatlar va o'zgarishlar bo'lgan hisobga olib, saylovchilarga katta imkoniyatlar yaratildi. Buni bosqichma-bosqich aytadigan bo'lsak, birinchi navbatda bilasizmi, nomzod ko'rsatish masalasi oldin mahalliy kengash, xalq deputatlari mahalliy kengashlariga ham siyosiy partiyalar bilan birgalikda mahalla fuqaro yig'inlari ham nomzod ko'rsatish vakolati bor. Bu narsa chiqarib tashlandi. Siyosiy partiyalarni yagona nomzod ko'rsatish tashkilot sifatida muhim normalar belgilab qo'yildi. Faqat bundan buyog'iga mana shu parlamentga ham, mahalliy kengashga ham, prezidentlikka ham nomzodlar faqatgina siyosiy partiyalar tomonidan nomzod ko'rsatishi mana saylov kodeksida alohida o'zini moddalar, normalar aks etdi. Bu normalarni kiritishi ana shu siyosiy partiyalarni o'rni va nufuzini judayam oshirdi.
Sababi mana shu siyosiy yagona siyosiy partiya tomonidan nomzod ko'rsatilishi ham mana shu siyosiy partiyalar o'rtasida sog'lom raqobatni yanada kuchaytirishga va o'zini faoliyatini, o'zini dasturlarini, saylovoldi dasturlarini, nomzodini saylovoldi dasturlarini xalqqa olib chiqishga keng maydon yaratildi. Bu ham eng katta siyosiy partiyalar uchun juda katta imkoniyatlar eshigi ochildi. Bundan tashqari, bilasizmi, saylov byulletenlarida oldin mana shu nomzodlarni bugungi kunda amaldagi boshqarib kelayotgan lavozim ham aks ettiriladi. Bu ham qaysidir jihatdan ayniqsa prezidentlik lavozimlariga biz oladigan bo'ladigan bo'lsak, bu jarayon saylovchilar uchun ta'sir o'zini doirasini ko'rsatib kelayotgan edi. Mana shu lavozimni ham ko'rsatish olib tashlandi. Faqatgina ana shu ism, familiyasi, o'zi haqidagi ma'lumot va siyosiy partiya haqidagi ma'lumotlar to'liq kiritilishi, mana shu byulletenda alifbo tarzida kiritilishi saylov nomzodlarini. Fuqarolarimizni ana shu saylov kuni o'zini xohish irodasini namoyon qilishda tenglikni ta'minlab berishini va o'zi xohlagan nomzodga mana shu siyosiy partiyasini ko'rsatgan nomzodga ovoz berishiga xizmat qiladi. Yana bir muhim yangiliklardan biri bu kuzatuvchilar bilan bog'liq bo'lib, saylov kodeksining 33-chi moddasi 6-chi xatboshisiga ko'ra kuzatuvchilar harbiy qismlarda, qamoqda saqlash va ozodlikdan mahrum etish joylarida tuzilgan saylov uchastkalariga borishi haqida kamida 3 kun oldin saylov uchastka komissiyasini xabardor qilishi kerak. Demak, endilikda alohida qo'riqlanadigan obyektlarga saylovni kuzatish maqsadida kirish bir muncha yengillashdi. Bundan tashqari yana ko'plab o'zgartirishlar kiritildi. Bilasizmi, eng yana bir muhim jihati bu saylov jarayonlarida siyosiy partiyalarni, ularni kuzatuvchilari, fuqarolarimizni, xalqaro kuzatuvchilarni, mana shunday barchani saylov faoliyati ustidan yoki ana shu uchastka saylov komissiyasini faoliyatini ustidan, markaziy saylov komissiyasi, okrug saylov komissiyasini, tuman shahar saylov komissiyalarini ustidan shikoyatlari bo'ladigan bo'lsa, bu to'g'ridan to'g'ri sudga murojaat qilish amaliyoti joriy qilindi. Bu narsa bilasizmi? Bitta tizimdi. O'zini ustidan tushgan shikoyatni, o'zi ko'rishi noto'g'ri ekanligi va qarama-qarshi qarorlarni vujudga kelishini oldini olishi borasida mana shu normalar, yangi normalar kiritildi. Sababi mana bilasizmi, boshqa murojaatlarni uchastka saylov komissiyalari faoliyati yuzasidan ko'rib chiqishi belgilandi ma'lum bir muddatda, ana shu albatta o'zini vaqtida fuqarolarga javob berishi. Lekin uchastka saylov komissiyasining faoliyati ustidan va chiqargan qarorlar ustidan berilgan shikoyatni faqatgina sud tartibida ko'rilishi belgilab berildi. Saylov kodeksiga kiritilgan o'zgarishlarga asosan siyosiy partiyalar tomonidan kuzatuvchilar ana shu siyosiy saylovlarni kuzatib borilishi va bundan tashqari mahalla fuqarolar, ya'ni o'zini o'zi boshqarish organlari tomonidan ham kuzatuvchilar qo'yilishi normasi kiritildiki, aynan mana shu saylov kuni saylov jarayonlarini demokratik prinsiplar asosida o'tishi, shaffoflik, oshkoralikni ta'minlanishini ta'minlovchi bir norma sifatida kiritildi. Rasmiy yana saylov kodeksiga kiritilgan o'zgarishlarga asosan oldin siyosiy partiyalar o'zini o'tkazadigan ommaviy tadbirlarini, nomzodi bilan birgalikda o'tkazadigan targ'ibot tadbirlarini qaysidir jihatdan ijro hokimiyatidan ruxsat olish normasi bor edi. Eng quvonarli yana bir jihatiga to'xtalib o'taman. Ayniqsa mana shu siyosiy partiyalar tomonidan o'tkazilgan saylovoldi targ'ibot tashviqot ishlarida ijro hokimiyatidan ruxsat olish mana shu kodeks normalariga asosan bekor qilindi. Bu juda katta imkoniyatlar eshigini ochdi siyosiy partiyalar uchun. Bilasizmi, bu oldin qaysidir jihatdan ijro hokimiyatini siyosiy partiyalarga saylovdagi ta'siri bu namoyon bo'lib borayotgan edi. O'z navbatida bu albatta ana shu siyosiy partiyalarni saylovda qaysidir jihatdan bir-biriga ustunligini yoki bir-biriga mana shu salbiy ta'sir ko'rsatishiga olib kelayotgan edi. Buni bu norma chiqarib tashlandi. Endi faqatgina xabardor berish. 3 kun oldin siyosiy partiyalar tomonidan ijro hokimiyatiga ana shu saylovoldi targ'ibot tashkilot o'tadigan joyida vaqti yuzasidan xabardor qilib qo'yish kifoya etib belgilandi. Bu ham siyosiy partiyalarga mana shu saylovoldi targ'ibot tashkilotlarini emin erkin oshkoralikda amalga oshirishga juda katta imkoniyatlar eshigini ochdi. Ma'lumki, shu kunlarda respublikamizning barcha viloyatlarida, xususan Toshkent shahrida okrug saylov komissiyalarining yig'ilishi bo'lib o'tmoqda. Unda joylardagi uchastka saylov komissiyalarining raislari tasdiqlanib, oldinda amalga oshirilishi lozim bo'lgan tashkiliy masalalar kelishib olinmoqda. Jumladan, Toshkent viloyatining Nurafshon shahrida joylashgan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti saylovini o'tkazuvchi
10-Toshkent viloyati okrug saylov komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda saylov kodeksining amaldagi talablariga muvofiq okrug saylov komissiyasi tumanlardagi saylov uchastkalari raislarini tasdiqlab olishdi. Shuningdek, saylov uchastkalarida amalga oshiriladigan tashkiliy ishlarni sifatli olib borish yuzasidan ham fikrlar almashildi. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda Toshkent viloyati bo'yicha uchastka saylov komissiyalari a'zolarining umumiy soni 12733 nafar bo'lib, ulardan birinchi bor bunday siyosiy jarayonlarda ishtirok etayotganlarning soni 3798 nafarni tashkil etadi. Qolgan 8912 nafar esa muqaddam saylov jarayonlarida ishtirok etgan, ma'lum ko'nikma va tajribaga ega fuqarolardir. Tadbir so'ngida O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 10-Toshkent viloyati okrug saylov komissiyasining tegishli qarorlari qabul qilindi. Unga ko'ra hududlardagi barcha uchastka saylov komissiyalarining tarkibi to'liq tasdiqlandi. Albatta, bu O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksining tegishli moddalariga asosan biz ish ko'rdik va bu yerda xabaringlar bor. Mana 6-8 sentyabr kunlari Toshkent viloyatining 22 shahar va tumanlarida mana xalq deputatlari tuman shahar kengashlarini yig'ilish sessiyalari bo'lib o'tdi. Bu sessiyalarda bevosita o'sha tuman shaharda joylashgan saylov uchastkalarini uchastka saylov komissiyasi tarkibini tasdiqlab va bizga bular 9-sentyabr kuni taqdimnoma asosida kiritishdi. Barcha o'sha viloyatlarda 988 ta uchastka saylov uchastkalari bo'yicha. Endi biz bu tarkibni ko'rib chiqib, bu yerda sifat tarkibini ko'rib chiqdik va bu yerda albatta hozir mana shu yig'ilishimiz davomida biroz munozarali masalalar bo'ldi. Chunki bugun mana xohlaymizmi, xohlamaymizmi, butun dunyoda pandemiya sharoiti, karantin sharoitlari bor. Shu nuqtai nazardan biz avvalgi yig'ilishlarimizda imkon qadar endi albatta bu saylov kodeksida 200 tadan ortiq va 20 tadan ortiq bo'lsa, albatta saylov uchastkasi tashkil qilinishi lozimligi, kerakligi zikr etilgan. Bundan tashqari o'sha har bir saylov uchastkasida nechta saylovchiga nechta mana shu saylov uchastkasi a'zolari bo'lish kerak degan alohida mana shu me'yorlar belgilab qo'yilgan. Shu nuqtai nazardan biz mana shu ba'zi bir saylov uchastkalarimizda biz mana 9 nafar deyilgan, bu albatta bergan shu ma'lumotlarini biz buni muhokama qildik. Ya'ni biz aytgandikki, bugungi pandemiya sharoitini e'tiborga olib va mana hozir havoning o'zgarishi, mana yozdan kuzga kirib kelyapmiz. Albatta, bu jarayonlarda tabiiyki insonlarda u yo bu holat bu kasallik bo'lishi mumkin. Shularni e'tiborga olgan holda mana shularni ertaga saylov kunlarida ishlar qizg'in paytida mana shunday holat bo'lib qolsa, bu 2-3 odamni zimmasiga yuklanib qolmasligi degan nuqtai nazarda o'rtacha bir 11 nafardan agar saylov uchastkasiga a'zolarni tasdiqlasak, eng kam miqdorini bizga yanglishmaymiz degan o'zimizni bir munozaralarimizni qilib oldik. Albatta, bu juda ham yaxshi holat, chunki agar xudo ko'rsatmasin bitta xodimni biz, ya'ni komissiyani tarkibi toq bo'lishi kerak. Agar 9 ta qilib belgilasak, uni bittasi kasal bo'lib qolsa, demak 7 kishi u komissiyada ishtirok etishi kerak. Bu albatta o'z navbatida ularga kimgadir yana og'irlik yuki bo'lishi mumkin. Shu nuqtai nazardan ozgina munozaralar bo'ldi. Bu albatta tabiiy va ijobiy holat deb o'ylayman. Ijodiy guruhimiz joylarda saylov uchastkalarining holati bilan tanishish maqsadida Piskent tumanidagi ba'zi saylov uchastkalarini tasvirga oldi. Piskent tumanidagi 524-chi saylov uchastkasi. Mazkur maskan tumanning Mitan va Navoiy mahallalarini qamrab olgan bo'lib, ma'lumotlarga ko'ra umumiy hisobda 1095 nafar saylovchi ro'yxatga olingan. Ularning 13 nafari jismoniy imkoniyati cheklangan fuqarolar bo'lib, ular uchun mana bunday mobil saylov qutisi ham tashkil etilgan. Ma'lumki, deyarli har bir mahallalarda saylov jarayonlarida ilk marotaba ishtirok etadigan, ya'ni 18 yoshga to'lgan saylovchilar bor. Shu kuni bir guruh yoshlar 524-chi saylov uchastkasiga kelib, saylovda qanday ishtirok etish borasida o'z bilimlarini mustahkamladilar. Bu borada albatta uchastka saylov komissiyasining roli va o'rni alohida ahamiyat kasb etadi. Assalomu alaykum. Biz bu yil saylovda birinchi marotaba ishtirok etamiz.
Avvallari bu jarayonda hech qan ishtirok etmaganmiz. Bu yil 18 yoshga to'lganimiz sababli bu jarayonni o'tkazib yubormasdan davlatimiz taraqqiyotini o'ylagan holda bu jarayonni o'zimiz amalga oshirishni xohladik. Va shu sababli bizga bu jarayon haqida ma'lumotlar bersangiz. Kelib rosa yaxshi ish qilibsizlar. Bizani saylov uchastkamiz 524-chi saylov uchastkasi. Shu saylov uchastkasining raisiman. Ismim Abdazar deb chaqirgan. Bizani saylov uchastkamizda jami 1100 ta saylovchilar bo'ldi. Shulardan 12 ta nogironlarimiz bor va 9 ta sizlarga o'xshagan birinchi marta saylovda qatnashadigan saylovchilarimiz bor. Shuning uchun beroqqa yursanglar, men sizlarga yaxshilab yana tushuntirib beraman. Birinchi navbatda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qo'llangan holda va saylov kodeksiga ancha o'zgarishlar kiritilgan holda bu yilgi saylovimiz 2021 yil oktyabr oyiga ko'chirilgan 24 oktyabrda saylov bo'ladi. Ushbu saylovga sizlar kelishingizda o'zingizlar bilan shaxsni tasdiqlovchi hujjat, agarda ID kartalar yoki u bo'lmasa, harbiy guvohnomalar ham o'tadi. Navoda har xil vaziyatga ko'ra shaxsni tasdiqlovchi hujjat yo'qotgan bo'lsangizlar, ichki ishlar bo'limi tomonidan turar joydan ma'lumotnoma berishadi. O'sha ma'lumotnomani qatnashishingiz mumkin. O'sha ma'lumotnoma kelgan yildan keyin mana bu stolimizda saylov uchastka a'zolari o'tirib, sizlar shaxsni tasdiqlovchi hujjatni berganingizdan keyin, sizlarning ismi familiyalar topilgandan keyin imzo qo'yasizlar. Imzo qo'yilgandan keyin sizlarga saylov byulleteni beriladi. Men bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman, hurmatli yoshlar, saylov byulleteni har bitta yoshga bitta beriladi va uni ehtiyot qilgan holda, buzmagan holda to'ldirishingiz kerak. O'zingizlar byulleteni olgandan keyin yashil ovoz kabinasiga kirib, o'zingizlar xohlagan kimni ma'zur tutgan bo'lsangizlar, o'sha insoningizni prezidentga saylashga huquqingiz bor. Hurmatli yoshlar, men sizlarga bitta e'tibor qaratmoqchiman. Hozirgi bu yilgi saylovga juda ham katta e'tibor qaratib, o'zingizlarni bor vatanparvarlik g'ururingizni shu yerda ko'rsatgan holda saylovga o'zingizlar mustaqil qatnashishingizni so'rab qolardim. Hozir bilasizlar, saylov oldi har xil targ'ibot tashviqot ishlari olib borilyapti. Televideniyada ommaviy axborot vositalari bo'yicha ko'rilyapti. Ana o'shalarni ko'rib, o'zingizlar mustaqil fikrga ega bo'lgandagina kelib, munosib topgan nomzodni prezidentlikka tanlab saylab ketasizlar degan umiddaman. Mana biz opachalarim bilan uyda o'tirib, o'sha paytlarda 14-15 yoshlarda edim, ko'rib havas qilardim. Mana qachon shunaqa saylovlarga qatnashar ekanman deb. Endi hozir o'zim 18 yoshga to'ldim, saylovlarda qatnashishni juda ham kutdim. Hayajonam bor ozgina, chunki biz ovoz beradigan nomzodimiz yurtimizga bosh bo'lib prezident bo'ladi. 24 oktyabr kuni saylov boshlansa, kelib birinchilar qatorida ovoz beraman. Barcha yoshlarni saylovda o'zlari mustaqil qatnashib qolishlarini so'rab qolaman. Ekranda namoyish etilayotgan tasvirlarga e'tibor bersangiz, ovoz berish kabinalarida ilgaridagidek ko'k pardalar yo'q. Shu va boshqa o'zgarishlarga Mitan va Navoiy mahallalarining bir guruh faol fuqarolari saylov uchastkasiga kelib, o'zlarini qiziqtirgan barcha savollariga javob olishdi. Xususan, barchani qiziqtirgan ovoz berish kabinasidagi o'zgarishlar haqida ham. Oldingi saylovimizda yashirin kabinkada ko'p parda bilan yopilgan edi. Ammo lekin bilasizlar, hozir davlatimiz bo'yicha, respublikamiz bo'yicha karantin choralari qattiq bo'lgan rioya qilgan holda pardalar olib tashlandi. Bu ham o'sha pandemiya davrida karantin choralarini qo'llaganimiz uchun. Yashirinligini bu yerda savol berishingiz mumkin. Parda yo'q-ku, qanaqa qilib bu yerda shaffoflikni ta'minlash mumkin degan savol bo'lishi mumkin. Saylov uchastka a'zolaridan biri mana shu kabinkani oldida turib, sizlarning oldingizga hech kimni keltirmaslikka qarab turishadi. Saylovda jamoatchilik nazorati nima bu? Mahalla aholisi kelib, saylov uchastkasiga kelib, o'ziga kerakli bo'lgan savollar bilan uchrashib ketishi mumkinmi sizga? To'g'ri, bu ham o'zgarish kiritilgan. Haqiqatan ham hozir jamoat nazorati qatnashishlari mumkin, ya'ni ular saylov uchastkasida belgilangan saylov uchastkalariga kelib, o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishi mumkin. Agarda ular berilgan savollarga qoniqmasa yoki boshqa bir jarayondan qoniqmasa, ular sud organlariga murojaat ham etishi mumkin. Ijodiy guruhimiz Piskent tumanining Oqtepa va Zominovul mahallalari hududlarida joylashgan 533 uchastka saylov komissiyasi faoliyatini ham tasvirga oldi. Ma'lumotlarga ko'ra, 533 saylov uchastkasida 1678 nafar saylovchilar ro'yxatga olingan bo'lib, bu yerda
24 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Kuzatuvchilar uchun maxsus joy, tibbiyot xonasi, saylov uchastkasi raisi va o'rinbosari faoliyat ko'rsatadigan xonalar shayxolga keltirilgan. Biz tasvirga olish jarayonida uchastka saylov komissiyasi raisi tomonidan aholi orasida tushuntirish va targ'ibot ishlari olib borilayotganligiga guvoh bo'ldik. Bizning saylov uchastkamizda 1678 ta saylovchilar qatnashadi. Demak, ulardan 38 tasi bu yil birinchi marta qatnashadigan saylovchilarimiz. Yana nogironlarimiz bor, 4 ta nogironimiz bor, 11 ta qariyamiz bor. Chet elga ketib oldindan ovoz beraman degan istakni bildiruvchilarimiz bor, 4 ta. Men o'ylaymanki, Xudo xolasa birgalikda hamjihat bo'lib juda ham chiroyli qilib o'tkazib olamiz bu yilgi prezident saylovlarimizni. Hurmatli saylovchilar, bu yil juda ham chiroyli tashkil qilindi. Osha har bitta saylov uchastkasidagi raislar, o'rinbosarlar hamda kotiblar davlatimiz tomonidan eng kuchli ustozlar biriktirilib, huquqiy bilimlar berildi. Testlar olindi. Men o'ylaymanki, hozir bizni jamoamizga bemalol chiqib har qanday murojaatlar bo'lsa, saylov haqida har qanday tushunmovchiliklar bo'lsa, biz har doim savollaringizga javob berishga tayyormiz. Prezident sayloviga jadallik, yaktillik bilan hammamiz qatnashaylik. Bu yilgi saylovlar qonunchiligida juda katta o'zgarishlar bo'libdi. Bizga mana hozir 533-chi saylov uchastkasiga kelib, saylov komissiyasini raisini o'zidan ancha ma'lumotlarga ega bo'ldik. Qonunga kiritilgan yangiliklardan, o'sha o'zgarishlardan bizni tanishtirib o'tdi. Biz bundan uncha tushunmagan ekanmiz. Bu yerga kelib ancha tushunchaga ega bo'ldik. Yana bilmagan, yana bizni qiynagan savollar bo'lsa, kelib bemalol murojaat qilishimizni aytib o'tishdi. Shu o'rinda bir ma'lumot. Toshkent viloyatining Piskent tumanida 31 ta saylov uchastkalari tashkil etilgan bo'lib, tumanda jami 61628 nafar saylovchilar ro'yxatga olingan. Mazkur saylovchilarning 2342 nafari muhim siyosiy jarayonda ilk marotaba ishtirok etadigan fuqarolardir. Guvohi bo'layotganingizdek, fuqarolar o'z siyosiy irodasini namoyon qilishlar, ya'ni saylovda faol ishtirok etishlari uchun barcha choralar ko'rilgan. Shunday ekan, joriy yil 24 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida barchamiz faol ishtirok etib, o'zimiz munosib deb topgan nomzodga ovoz beraylik.